Hammaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va bizim tizim kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. 22 may, hafta kuniga payshanba, Namangan Norin mashina bozoriga yetib keldik. O'rtoqlar, sizlar uchun Nexia 1, Nexia 2 narxlarini batafsil tanishtirib, ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Do'stlar, video yoqsa, bittadan like bosib turasizlar va kanalga mehmonlar obuna bo'lib qo'yishni unutmaysiz degan umiddamiz. Do'stlar, bugun ko'rib turibsizlar, Nexia 1, Nexia 2larimiz ham har xillardan chiqqan. Do'stlar, и Telegram kanal ham ochganmiz, unga ham o'tib obuna bo'lib qo'ysanglar, bozorga chiqmagan mashinalarimiz ham shu Telegram kanallarimizni ham kuzatib borishinglar mumkin. Xo'p, aka, sotiladimi bu? Sotiladimi? Necha yili? 2004. Ko'rsatib ketsak bo'laveradimi axir? Ya sotamizmi axir? Bunday ko'rsatib ketaveraymi? Bo'ldi. 2004 deyapsiz? 2004, o'rtoqlar. Xo'p. Краска si qanaqa, aka? Nechi foiz? 40%. Страшный удар, kaltaklari yo'qmi? Motor расход lari yo'q motorda? Ходовой larchi? Yaxshi. Gazi temirmi? Yuztalik? Yuztalik temir. O'rtoqlar, mana Nexia 1, 2004-yil. Простой ekanda. O'rtoqlar, mana salon holatlari. Ko'ringlarchi, Nexia 1 ishqibozlariga mana ortidan umumiy ko'rinishlari. Aka, nechi pul deyapsiz? 3,5 ming? Kam bor. Bozor nechi pul qildi, aka? 2,5 ming. Bermadingiz. Qo'shganga beramiz. Faqat naqdda. Variant ham, barter ham yo'q. O'rtoqlar, 2,5ga berishmabdi. 2,5ga qo'shganga beramiz. 2,5 bilan 3 orasida bitadimi, aka? Bitadi. Hujjatlarda muammo kamchiligi yo'q. Генеральный оформление bo'ladi. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 91lik 757 04 47, ha. Xo'p, do'stlar, mana bexijolat ma'qul kelsa, xohlagan ustasini olib kelib, minib ko'rib, tekshiraveradi. Do'stlar, mana ma'qul kelsa, aloqaga chiqinglar. 2004 Nexia 1 avtomobilimizda mana videomizni boshladik. Avtomobilimiz mana yurib turibdi. Bemalol xohlagan ustangizni olib kelib, minib ko'rib, tekshirib olishinglar mumkin. Balonlari ham endi ozmoz eskirib qolay debdi. Hozircha yurib tursak bo'laveradi. Xo'p, yaxshi. Aka, yurmadilar shekilli. Aka, joylar bo'lmaydi, yarimga qo'yasiz, buni deb Ay, shu yerda ham turaversin. Nechi deylar? 2014 midi anaqa? Ha, 2014, o'rtoqlar, mana Nexia 2 so'raganlarga. Xo'p, краска si? Краска si vaqti qora sepilgan. Ha, o'zi tagi oq bo'lgan, keyin qoraga sepib yuborilgan. Ha, qiziq. Техпаспорт li ham qorami endi hozir? Oq bo'lgan, документальный. Документальный bo'lgan, ha. Xo'p, unaqa страшный удар, kaltaklar bo'lmaganmi? Bilsangiz, xo'nak oldini olasiz. Bo'lmagan, ha? Страшный удар, kaltak. Motor qanaqa? Sonus. Sons gibrid, ha? Sons gibrid. Страшный удар, kaltaklari yo'q deyishyapti, o'rtoqlar. Balon, mana salonlarni ham xo'p, ko'rsatib qo'yamiz, o'rtoqlar. Mana salonlar, o'ynaklarini полный knopkada. Mana magnitofon, kolonka, hamma yoqlari bor, o'rtoqlar. Gazi temiri? Benzinga ham yuradimi? Benzin, gazga yuryapti, o'rtoqlar, mana mashinamizni tashqi ko'rinishlari. Xo'p, nechi pul, aka, puli? 3,5, ozgina kam. 3,5 ming. Ozmoz kami bor. Shunday qilib beramiz. Bozor nechi pul qildi, aka? 3000. 3000 naqdga bermadingiz. O'rtoqlar, 3000 dollarga berishmabdi. Shu oz-moz tepasiga yurganga bo'lsa beramiz, a. Xo'p. General chiqadi? General chiqadi. Генеральный оформление, hujjatda muammo yo'q. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 95 95 kodi bilan. 975 975 75 80. 75 80. Shu nomerlarga, do'stlar, bexijolat mana Oybek Uz kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga 3ga shu oz-moz qo'shganga bo'lsa berib yuboramiz deyishyapti. Xullas, mashinada ayb kamchiligi yo'q, ha, bemalol tekshirib olishaveradi. Xo'p, yaxshi, aka, bozoringiz bo'lsin. Telefon raqami aytmadik-ku. Aytdik-a? Ha, aytdik, ha, bo'ldi. Xo'p. Ana o'rtoqlar, yana bu yoqda mana Nexia birlarimiz kelmoqda. Xo'p, menimcha bu akalarimiz sotdimi yo kelyaptimi? Xo'sh. Ungacha ko'rib turamiz. Akalar, sotiladimi bular ham? Necha yili? Stanloymi? 13. Краска sichi? 13, o'rtoqlar, mana 20% deyishyapti краска larni, ko'ringlarchi. Sons gibrid. Ha, yevro variantidan ha. Xo'p, bular простой mi? Ha, mexanika. Xo'p. Страшный удар kaltaklari yo'qmi? Motorda расход i yo'qmi? Yengil kaltak bo'lgan, ichiga o'tmaydi. Bu tomonda. Xo'p. O'rtoqlar, mana balon 80%. Gazi temir. Ustalik. Краска 80. Yo'q, краска simi? Mana, o'rtoqlar, ortidan umumiy ko'rinishlari. Ko'ringlarchi. Nechi pul deyapsiz, aka? 4,5 ming? Kami bor. 2013 da. Bitta yo'lda qilmaymizmi buni? Qilamiz, aka. Qancha qilib beramiz? Qanaqa bo'lsa, to'rtga berib yuboramiz. 4dan tushmaydimi? Oxiri ya? 900 ga ham bo'lmaydimi? 3950 oxiri. 3950 oxiri, ha, taqalgani. Magazin narxi, o'rtoqlar, mana. Aha. Dehqonchilik. Ha, dehqon akalarimizdan. Salondan olib minilgan. Biri qo'lmi? Ikkinchi qo'l. Ikkinchi qo'l. Aha, benzin, gaz yuradi. Hamma yo'q. Xo'p, generalni chiqadimi? Bo'ldi, generalni ham bo'ladi. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 99lik. 99lik, ehtiyot bo'lib turing. 185. 885. 78 77. 78 77, ha. Shu nomerlarga, do'stlar, bexijolat kelib, minib, ko'rib, tekshirib, ha. Yoqsa Коробка, hamma yo'q. Bir gram yog' yemaydi. Bo'ldi. Mana ichi olib qolibdim, ha. Mana yoriq ketib qoldi. Сварка qildirib qo'yib, kattalashib ketmasdan. Xo'p, yaxshi, aka, bozoringiz bersin, xudo xohlasa telefon qilishadi. Xo'p. Ohoy, o'rtoqlar, mashina. Mashina ko'p, o'rtoqlar, bozorda ko'ryapsizlar. Oo, anqacha endi akalarimiz menigacha joylashib olishga nima bo'lib turibdi. Так. Bu, akalar, nima bu? Sotiladimi bu? Kimdan bu? Sotiladimi bu? Aka, sotiladimi bu? Necha yili? 98. Краска si nechi foiz? Oldi orqasi yaxshi. Motorchi? Motorchi? Qanaqa motor? Sons трамблёр. Sons трамблёр, rul gidrolika, 5 konditsioner. Ha? O, mana nima bu? Aka, yonganmi? Kuyib qolibdi. Xo'p. Motorda расход lar yo'qmi? Расход yo'q, ha? O'rtoqlar, mana ko'ringlarchi, gaz temirmi? Gaz temir, 30-yilgacha ruxsat. Gazi, o'rtoqlar, 30-yilgacha ruxsati bor, temir deyishyapti. Mana salonlarni ham ko'rishinglar mumkin. Puli nechi pul, aka? 2,5 ming kami bor. Nechi pul qilib beramiz, aka? 1ga 2ga beramiz. Taqalgan anaqa so'ragan. Bo'lar, ha? Taqalgani, o'rtoqlar, 2000 dollarga bo'lsa berib yuboramiz deyishyapti. Hujjatlarda muammo kamchiligi yo'q. Hujjat chiqar. 1000 puli bor, 2 oy 2200 ga beramiz. 1000 puli borga 2 oyga 2200 ga beramiz. Xo'p, bo'ldi. Telefon raqamingiz? 95lik. 95 kodi bilan. 074. 074. 95 95. 95. 93. 93 raqamiga, do'stlar, mana aloqaga chiqaverasizlar. 2000 dollar naqqa bo'lsa, oxiri taqalgani shu magazin narxi deyishyapti, do'stlar, ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Agar rozi bo'lsam, xudo xohlasa qilishadi. Xo'p, Nexia bir kimdan, aka, sizlardanmi? Sotamiz buni ham. Necha yili buni? 2008, o'rtoqlar, mana стальной rangdagi Nexia birlarimizdan ham ko'rsatib o'tamiz. Nechi foiz endi, aka, краска? 30%. 25. Страшный удар kaltaklari yo'qmi? Yo'q. Oldilari butunmi, aka? Yo, bormi oldida? Yo'q deb sotganmiz. Mana burchakda yengil bor ekan. Ha? Xo'p, motor qanaqa, aka? Расход yo'qmi? Расход yo'q. Yo'q, ha? Bahorda motor bo'lgan. Bahorda motor bo'ldi. Ходовой lari, yurish turishlari Joyidami? Rul gidrolika, без konditsioner variantidan, ha? Xo'p, mana o'rtoqlar, diska ballonlarimiz ko'rishinglar mumkin. Поворотник larimiz, mana salonlarni ham bir qator. Shumkami deyman aka? Qo'lni shumkachkilar. To'rtta eshik. Shumka o'rtoqlar, Malibu bor, monitorlarimiz bor. Xo'p, чехол, полик, kolonka ham bormi orqada? Gazi 100 talik temir a? O'rtoqlar, mana 100 talik. Hozir aka Nexia olyapti, oli. Qo'shib yuboring a. Ha, mana. Xo'p. Mana pollari, домкрат, ключ hamma yoq bor ekan shekilli. Ключ lar bor, домкрат lar. Ha, ключ saraqlayapti. Xo'p, bo'ldi. Nechi pul aka bu? 4000. 4000? Kam bor. Oz moz kamim bor. Tayyorlab qilaylik buni. Diametr beramiz. Bozor qancha qildi aka bermaganingiz? 3,5 qilishdi. Naq. Bermadingizmi? 2008-da o'rtoqlar 2008 3500 dollarga berilmabdi. Oz moz tepasiga yursa beramiz. Mo'ljalga yaqin. Demak 3,5 dan 4 orasida bitadi. Bitadi. Hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Xohlasa gel, xohlasa Оформление bo'laveradi. Bo'ldi. Telefon raqamingiz 93lik 93lik 992 992 98 98 94. 94. Xo'p, bo'ldi. Variant barter yo'qmi? Yo'q. Barter bor. Damas bilan Spark. Damas bilan Sparkka o'rtoqlar barteri bor deyishyapti. Bo'ldi aka. Ha. Oybegizdan chiqadi aka. Bozorni bersam, xudo xohlasa telefon qilishadi. Do'stlar, ma'qul kelsa aloqaga chiqishsin. Bo'ldi aka, rahmat. Do'stlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar. Xo'p, ketdik endi biz sana pastga qarab tushib boraveramiz. Nexia 1, Nexia 2 qilib. Mana bu yerda o'rtoqlar o'sha bozor ham boshlanibdi-yu. Qip qizilimizga bozor bo'lyapti. 2006. Voy, kimdan ekan bular? Bormi egasi? Qancha qilyapti aka? 1450. 1450. Oh, necha ekan yili? 98. 1450 ga o'rtoqlar savdosi bo'lyapti mana Nexia birimizni. Xo'p, ammo qarab olib chiqishibdi chiroyli qilib a. Mashina. Arzon boshqa keldi. Ha? Arzonroq boshqa keldi. Ha. Jiguli ekan. Shu pastda shunaqa deyishyapti. Chiqaramiz aka. Xo'p, bo'ldi. Shayda bo'lib turaylikchi, mabodo sotilib ketib qolmasa, sotilsa bilamiz, shaydamiz. Xo'p, necha aka u yili? Yili necha? 99. O'rtoqlar, mana buni ham ko'ringlarchi. Bo'lishi 2000 mi? Chapcha yo'qmi? O'tib beradigan joyi? Ozmaz o'tadigan joyi yo'qmi? Ya endi aytaman-da, balkim bordir deyman-da, o'tib beradigan joyi. Barakasiga hech bo'lmasa. Barakasiga o'tib beramiz a. 98 99. 99. Motor qanaqa? Motori yangida, головкasini yangilaydi. Qanaqa? Sons motor yoki Dons? Ochaymi? Ha, ochingchi bitta ko'rib qo'yaylikchi. Kraskasi nechi foiz? 50 ga 50 mi? Xo'p, mana qayda qoldi endi? Ha, bo'ldi, topdim. Sons trambl o'sha kam расход idan ekanda. Rul gidrolika. Gidravlika. Xo'p, motorda moy расход lari yo'qmi? Oldilarida удар kaltaklari yo'qmi? Buni bilmaymiz. Xo'p, ходовой lari yaxshimi? Ходовой yaxshi. Yurish turishi. Gazi qanaqa, temirmi? 100 talik. 100 talik o'rtoqlar, temir. Mana salonlarni ham bir qator ko'rsatib qo'yay. Salon o'rtoqlar mana ko'rishinglar mumkin. Gazi 100 talik temir deyishyapti. Mana ortidan umumiy ko'rinishlar. Mana 100 talik temir gaz. Voy, tushib ketyapti. Запаска lar bor ekan. Ha, ushlab turing. Voy, mana pollari. Xo'p, yaxshi. Gazi 100 talik temir. 2000 dollar bo'lsa berib yuboraman deyishyapti o'rtoqlar mana ko'ringlarchi. Xo'p, Oybek uz kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga 2000 ga barakasiga o'tib beramiz a. Hujjatlarda muammo kamchilik yo'qmi? Variant barter bormi? Yo'q. Faqat naqqa sotamiz. Faqat do'stlar naqd puli borlar aloqaga chiqarsa, General chiqadi? Chiqadi. Telefon raqamingiz? 90 050 90 050 73 66. 73 66 raqamlariga, do'stlar, bexijolat bilan aloqaga chiqishinglar mumkin. Aka, bozoringiz bersa, xudo xohlasa, telefon qilishadi. Xo'p. Xo'p. Ketdik, o'rtoqlar. Endi biz navbatdagi Nexia'larimizga o'tib boraveramiz. O'rtoqlar, mana nima bo'ldi ekan? Akalar, sotilmadimi bu mabodo? Sotildi, sotildi. Qancha ketdi? Hop, 1450. 1450 ga. Ana, o'rtoqlar, 1450 dollarga. Sotaveramiz. Ha, sotaveramizmi? Qancha, 1,5 ga berasizmi? Ha, aka, mana siz olasiz, sotasiz sirazi. O'rtoqlar, 1450 dollarga mana sotilibdi. Qancha qilib berasiz, aka? Qancha qo'shganga beramiz? 1800, 1700 ham deyvering. Baribir o'tmaydi deydi, iloji yo'q-da baribir. Nima bo'ldi? Yili 98-da, 98, o'rtoqlar, mana 1450 ga olishdi, 1800 deyishyapti, mana qo'shganga bo'lsa beramiz deyishyapti mana. Son stramblyor. Бордовый rangda ko'ringlar. Hey, narx qaranglar. Gap bo'lishi mumkin emas. Narxlar yer bilan bitta bo'lib ketdi, to'g'risi. Nexia'lar narxini qaranglar. Voy. Mana, ammo lekin chiroyli qarab olib chiqishibdi. Temir gaza? Gap yo'q lekin, o'rtoqlar. Mana. Ochingchi. Ha, bosing. Ha, bo'ldi. Mana, o'rtoqlar, 100 talik temir, запаска. Qo'llarini qaranglar, mana. Чётко turibdi ekan, ha. Mashina lekin ammo полный краска ekan shekilli. Полный краска, родной yeri ham bor. Родной joyi ham bor. Toza molchi, moyam toza emas. Mana kapot toza, ha. Xo'p, yaxshi. Xo'p, general chiqaradimi bu? General chiqadi. O'rtoqlar, generalni bo'ladi. Xo'p, aka, nechi pul shu Oybek yuzdan chiqdim deganlarga bo'lar o'sha desa berib yuboraman deganingiz. 8 baribir hammaga o'tib beramiz-da. Baribir unaqa qiladi-ku. Sizdan unaqa qilamiz-da. 1800 deyishyapti, o'rtoqlar, endi baribir chipcha o'tib ham berishadi. Bexijolat bilan aloqaga chiqaverasizlar. Telefon raqamingiz nechi? 93lik. 93lik. 491 491 61 10. 61 11 raqamiga, do'stlar, bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Xo'sh, ana, o'rtoqlar, ketdik endi biz navbatdagi Nexia 1, Nexia 2larni o'tib boraveramiz. Xullas, endi Nexia 2lardan, aka, sotamizmi buni ham? Sotiladimi? Necha yili? 10 14 ga 15. 14 ga 15, 10. Bo'ldi. Mana shu 10 dan boshlayveraylikchi. 2010, o'rtoqlar, mana бирка lari bilan turibdi. Oldilari but-butun ekan, a. Краска si tozami? Eshikni bu chekida zang ko'tarilgan sip bo'lgan, lekin orqa balon tevarasi zang ko'tarilgan sip bo'lgan xolos. Ha, Nexia'lar kasal endi o'sha zanglaganiga ozmas shu qarab qo'yilgan ekan. Xo'p. Xo'p, Sons gibrid, rul гидравлика, без кондиционер variantidan, ha. Motorda расход lar yo'q, aka. Qancha yurgan bu? 228 228 ming yo'l yurganidan, o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi, Nexia 2 ishqibozlar. Bormisizlar? Mana простой ekan oynaklarimiz, knopkada. Oh, чехол ko'ylaklarimiz. Gaz 100 talik temir, a? 100 talik temir gazlari bor, o'rtoqlar, mana. Ortidan uni ko'rishlar. Nechi pul, aka? Puli nechi pul? 4800 tushib beramiz. 4800 dollar kam bor. Faqat naqd. Variant barteri yo'q. Barter bo'laveradi. Yo'q. Devoga barteri bor. Xo'p, naqi qancha atrofda bitadi? 4 atrofda bitadimi? Demak, 4 bilan 4,5 orasi bitadi. General chiqadimi? Generali Chiqadi. bo'ladi. Telefon raqamingiz? 93lik 93lik 776 776 53 71. 53 71. Ha, shu nomerlarga, do'stlar, bexijolat bilan aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, bunisi 14 ga 15, o'rtoqlar. Bu ham mana Sons gibrid, без кондиционер, rullar гидравлика. Ha, tozami bu? Крыло mdan orqa eshik moldindan pastda краска si. Крыло orqa molding eshik pastida bor, yuzaki deyishyapti balon. Yangi. To'rtta balon почти yangi ekan, o'rtoqlar. Salonlari. Простой gidrolik. Простой гидравлика, mana bunaqa rullargacha qo'yib qo'yishibdi. Чехол poliklarimiz joyida. Yuztalik temir gaz. Benzin gazga muammosi yo'q, yuradi. Yuradi, o'rtoqlar. Motor, korobka, ходовойлari yaxshi deyishyapti, o'rtoqlar. Mana ko'ringlarchi. Bunisi nechi pul, aka? 5200 tushib beramiz. 5200 kam bor. Kam bor. Variant pater yo'q, faqat narx bu ham. Bu Bo'laveradi, Nexia'lik. Ha, Nexia'larga barter bor. Qancha atrofda qilib beramiz, aka, buni? 4,5. 4 bilan 4,5 orasi bitadimi bu ham? 4,5 ming. 4,5 atrofida kelishtirib beramiz. Bo'ldi. General chiqadi. Bo'ldi. Telefon raqam bitta qaytarib yuboring. 93lik. 93 kodi bilan. 776 53 71. 776 53 71. 71 raqamiga, do'stlar, behijolat mana aloqaga chiqishinglar mumkin. Aka, bozoringiz bersin. Oybek uz kanali. Bitta malada bor edi. Qayerda? Hozir Nexia'lar olay, ha? Nexia 1, Nexia 2 olyapti unda. Aka, keyin o'tamiz uni отдельно. Akami ko'ngildan chiqarib beryapti. Xo'sh, o'rtoqlar, bu yoqda yana Nexia 1 larimiz. Ko'ringlar, o'rtoqlar, Nexia 1 juda ko'p chiqibdi bugun. Akalar, kimdan ekan bu? Sizlardanmi? 2006. Sizlardanmi? Sotaveramizmi? Necha yili? Xo'p, motorda расход yo'qmi? Yo'q, umuman. Солнце, трамблёр, gidrolika, rul, без konditsioner variantida, ha? Краска nechi foiz? Краска emas, 30% deyishgan, пятно. 30% пятно. Ходовой qanaqa? Ходовой zo'r. Gazi temirmi? Xo'p, yangi yuztalik temir gazlarigacha bor ekan, o'rtoqlar. Nexia 1 вставной dan. Шумка ham bo'lganmi deyman? Ha, eshiklar. Eshiklar o'zi шумка ekan, ha. Mana чехол poliklar yaxshi. Qani, bagajlarni bir ko'rib qo'yaylik. Gazimiz bor, yuztalik temir gazimiz. Xo'p, ключ. Mana pollari, o'rtoqlar. Nechi pul? 3,5 ming so'rayapmiz. Kami bor. Kami bor. Bozorga nechi pul qildi bermadingiz? Bozor har xil so'rayapti. Qancha? Turishda kelib so'rab, 28, 29 dan kelishdi. 29 taga ham berilmadi. Timsoh Boshdan haligi og'ir bosib bir minilmagan. Ishga borgan, keyin. 3ga berar ekansizda demak, a? Mo'ljal o'sha shekilli, o'zi uchish shekilli, aka. Bo'ldi. Bu yog'ini, do'stlar, kelasizlar, minib ko'r. Variant barter yo'q, a? Faqat naqqa. Bo'ldi. Do'stlar, u yog'ini kelib, minib, ko'rib, tekshirib, yoqsa, do'stlar, mana tepasida turib baraka qilib bo'lsa, dehqon akalarimizdan ekan, eng asosiysi hujjatlarda muammo kamchilik bo'lmaydi. Generalni chiqaveradi? Chiqaveradi. Telefon raqami nechi? 95lik. 95 kodi bilan. 066 066 17 17 77. 77 2006. Yurgani qanchalik, qaramabman? 827 ming. 827 ming atrofida yo'l yurgan. Xo'p, yaxshi, akalar, bozorlaringni bersin, xudo xohlasa telefon qilishadi. Xo'sh, ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. 2001. Bormasizlar. Charchamang. Maza yaxshimi? Ishlayapsizmi? 2001 mi? O'rtoqlar, mana qora buferdan ham bitta ko'raylik. Nexia'ga juda yarashadi-da shu qora bufer. Supermi? Knopka. Knopka. Xo'p, солнце, трамблёр, super. Rullar gidrolika. Краска nechi foiz? Краска bor, 50-60 bor. 50-60% endi краска si bor. 2001 yildan beri endi, o'rtoqlar. Bo'lish bo'ladi endi. Hop, balon. Balon zo'r. Zo'r ekan, a? Yangi qo'yibsiz shekilli. Шумка ham bo'lganmi eshiklar? Eshiklar шумка da, o'rtoqlar, mana. Salon, чехол, полик. Xo'p, yurganichi buni endi? 573 ming ekan. Xo'p. Gazi temir yuztalik. Pollar шумка largacha bo'lgan. 2031 yilgacha. Pulichi endi buni? Bu 2000 dan tushib beraman. 2000 dan tushib beramiz. Оформить ga faqat. O'tkazib chiqmadi. o'tkazib olishgami? Faqat оформить ga. Nech pul? 1,5 mingga ketdimi? 500 ga mayli o'tkazib olamiz. 2 ga tushadi o'shanda ham. To'layver aka. Nech pul? 1,5 bilan 2 ni orasida. 2 dan tushib beraman, aka. Telefon qilaversa, Oybek. Bo'ldi. O'rtoqlar, 2000 dollardan tushib beramiz deyishyapti. Albatta, Oybek o'z kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga kelib, minib, ko'rib, tekshirib olasizlar. Yili 2001, o'rtoqlar. Xo'p. Hadoil minib turib pul beradi. Telefon raqam nechi? 93 93 99 299 2016. 20 16 raqamiga, do'stlar, bexijolat bilan aloqaga chiqaverasizlar. 2000 dan tushib beriladi albatta. Orqasini ham ko'rsatib ber. Bo'ldi. Xudo xohlasa telefon qilishadi. Bilan yarmini o'tib beraman, yarmini qo'shadi. Ha, bo'ldi. Demak, оформить yarim pulini tushib beraman deyishyapti. Bo'ldi. Tushunarli, do'stlar, mana. Ma'qul kelsa, aloqaga chiqinglar mana. Antifriz bo'ldi. Xo'sh, ketdik. YouTube'da chiqadi. Ha? Oybek uz kanal. Подписка da bormi? Ha, bo'ldi. Aka, sotamiz Nexia'ni necha yili? 2008. Краска si? Tomdan past aslish qilib. Tomdan past обслужить bo'lgan. Страшный удар, kaltaklar yo'qmi? Motor расход i Hech nima rasmi yo'q. Ходовой lari bo'lmagan. Kamchiligi yo'q mashinani. Ha. Xo'p, yurganichi, aka, buni? 345 ming yo'l yurdi. Dehqonchilikmi, aka? Mana, akalar, dehqon akalarimizdan ko'ringlarchi. Gaz temirmi? Gaz temirmi? Yuztalik temir, ha? Yuztalik temir, gazlarigacha bor, o'rtoqlar, mana mashinamizni umumiy ko'rinishlari. Aka, nechi pul deyapsiz? 3,5 ming kam bor. Bozor bo'ldimi buni? Nechi pulga bermadingiz? 3100 naqqa bermadingiz. 3200 ga berasizmi? Naq bo'lsa? O'ylashib ko'ramiz. Bo'ldi, o'rtoqlar, 3000. Yaxshimisiz, aka? Charchamayapsizmi? Ha, rahmat. Rahmat. 3100 ga berilmabdi, o'rtoqlar. Tepasiga ozmoz yursa beramiz, kelishtirib beramiz deyishyapti. Hujjatlarda muammo, kamchilik yo'q. Генеральный оформление bo'ladi. Xohlagan ustasini olib kelib, minib ko'rib tekshiraveradi. Misol uchun, 2000 puli boriga 1-2 oyga bitmaydimi? Faqat naqqa, ha? Telefon raqamingiz 93 554 78 58. Shu nomerlarga, do'stlar, bexijolat mana aloqaga chiqaverasizlar. 2008 mashinamiz yili. Xo'p, yaxshi, 3200 ga bir o'ylab ko'ramiz deyishyapti. Xo'p. Yaxshi, aka, bozoringiz bersin. Salomat bo'ling. Xo'sh, ketdik biz. Navbatdagi Nexia 2larimiz. Salomat, charchamang. Xo'p, aka, sog' bo'ling. Yaxshi, aka. Sog' bo'linglar, ha. Ha, o'rtoqlar, mana подписчик larimiz tanib qolishibdi, gap yo'q. Aka, sog' bo'linglar. Bo'ldi, aka, xo'p. Xo'sh, Прямой эфир mi? Albatta. Подписчик larga like bosaman. Aha. Nima ko'rinmaysiz, aka? Ko'rinma. Jiguli bozorda ko'rinmay qoldingiz, aka. Jigulilar endi tugadi. O't tugadi. Eski tuzab yesang ketar. Devak o'tdingizmi? Damas. Dev ha, Damazda yuribsizmi? Ha, yaxshi. Jiyan Nexia 2 kerak ekan. Ha, ko'rib beryapsiz. Ha, краска larni ko'rib. Yaxshi. Omad. Aka, ishlarga omad, hop, charchamanglar. Xo'sh, do'stlar, ketdik. Endi mana bu tomon Nexia 1, Nexia 2 egalari qani ekan bo'ladi? Ko'pining egalari ham yo'q, issiq, savdo yo'q, zerikib qolishyapti. Ko'pchilik salqinga zamesdan ketib olishibdi shekilli. Xo'p, endi bizga farqi yo'q. O'rtoqlar, issiq, sovuq, iloji yo'q. Aka, sotamizmi? Necha yili? 2011 ekan, a? Xo'p, Nexia 2miz, o'rtoqlar, 2011, mana ko'raylikchi. Buni ham bir qator ko'rsatib, tanishtirib boraveramiz. Xo'sh. Motor, o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. Rul gidrolikka, gazlar o'rnagan. Xo'p. Aka, краска si qanaqa buni? 50 ga 50 mi? 50 foizcha bor. Xo'p. Motorda расход lar yo'qmi? Yo'q. Ходовой yurish turishlari kamchiligi yo'q. Dehqonchilik aka bu? Dehqon akalarimizdan, o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi, Nexia ikkimiz. Xo'p, простой ekan. Mana salon, gazi temiri? Ustalik. Benzinga ham yuradimi? Benzin, gazga yuryapti, o'rtoqlar, mana. Nechi pul deyapsiz, aka, buni? 3600 ozgina kam. 3600 kam bor. Ozgina kam. 2,5ga bermagansiz. Undan baland. Undan baland. Bir 3 atrofida. 3ga bermadim. 3ga ham bermadingiz. Ha, 3 ga ham berilmagan, o'rtoqlar. Demak, oz-moz tepaga yursa beramiz, a? O'rtoqlar, 3 ga berilmabdi. Naq bo'lsa bermaysizmi aka, bir o'ylab ko'rsangiz bo'lmaydimi? 3 ga. 3 ga naqqa sotmadim. Ha, sotilmabdi, o'rtoqlar. 3 ga oz-moz, yaqin ham mo'ljalga. Yaqin ekan, o'rtoqlar. 3 ga oz-moz tepasiga yurganga bo'lsa beraveramiz. Ginlar chiqaradi? Xudo xohlasa chiqadi. Chiqadi. Telefon raqam? 93. 93 kodi bilan. 912. 912. 52 12. 52 12 raqamiga, do'stlar, bexijolat mana murojaat qilishinglar mumkin. Yaxshi aka, bozorchi bo'lsa, xudo telefon qilishadi. Xo'p aka. Xo'sh, o'rtoqlar, ko'ryapsizlar, mana bu yoqda Nexia 1, Nexia 2larimiz juda juda ko'p. Xo'p, mana bu yerda bitta Lacetti'miz ham. Oybek uz kanalidan chiqadi aka. Uz. Sotamizmi aka? Nechi yili? 2008, o'rtoqlar. Kraskasichi? 3 ta detalda qayerda? Ikkita orqa kiril, oldi, bitta orqa kiriluvdi. Xo'p, yuzak. Unaqa strashniy udar kaltaklari yo'q, ha? Oldilari butunmi? Butun. 2008, o'rtoqlar. Bu prostoy variant, ha? Prostoy. Bu 5 Dons motor, o'rtoqlar. Xo'p, yaxshi. Gazi temir? 100 talik temir, ha? O'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. Mana balon holatlari. O'rtoqlar, mana salonlarni ko'ringlar. Rullarni chiroylisdan qo'yib qo'yishgan ekan. Aka, yurgani qanaqa buni? 380 ming. 380 ming atrofida yo'l yuribdi. Mana 100 talik temir gazlarimiz bor. Zapaskalarimizgacha bor ekan, o'rtoqlar. Pollari, domkrat, ключ hamma yoq bor ekan, o'rtoqlar. Mana ko'ringlarchi. Nechi pul aka bu? Shumka ham bo'lganmi? Shumka aka, tomigacha. Полный tomigacha shumka. Nechi pul deyapsiz? 4300 deyapmiz, o'tib beramiz. 4300 kam bor. Kami bor aka. Chiroyli kun ekan. Bozor nechi pul qildi aka, реальный? O'tgan bozorda 3700 qildi. Ozgina 3000 beramiz. 3700 ga bermadingiz. Naqqa. Ha, bering endi o'sha bermaganingizga. Picha qo'shsa beramiz. Bir o'ylab ko'ring. Picha qo'shsa beramiz. Ozmas. Ozmas. 100 qo'shsa berasizmi? Yana picha. Ha, endi bo'lar endi, 3800 ham yomon emas. Kelaversin, ustida gaplashamiz. Kelishamiz, ha. Hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Генеральный оформление Hamma narsa bor. Bo'ladi, muammosi yo'q. Variantga yo'q, faqat naqqa lekin. Bo'ldi. Do'stlar, faqat naqd puli borlar aloqaga chiqsalar, 3700 ga berilyapti. Shu az-maz qo'shganga bo'lsa berib yuboramiz deyishyapti. Telefon raqami necha aka? 90 94 623 30 30 33, ha? Yuz ishlamasa. Mabodo unga tusholmasanglar, yana bitta nomer. 93lik. 93 kodi bilan. 401. 401. 40 10. 40 10. Shu nomerlarga ham, do'stlar, bexijolat mana aloqaga chiqaverasizlar.